Salom alaykum, yaxshimisizlar? Soat 11 dan 15 minut o'tdi, kechasi. Men hozir bitta savolga javob beraman-da, keyin borib o'zlarimni boshqa ishlarimni qilaman. Ertaga ko'p ishim bor. Xullas, savollarim ko'p etguncha bitta hozir savolni tanlab olaman. Yaxshi kompaniyangizga, mana yaxshi savol. Kompaniyangizga ishchini olayotgan paytingizda uning qaysi xizmatlariga e'tibor berasiz? Zo'r savol. 99% ishchilarim IT sohasidagi ishchilar. 1% bu voditellar, assistentlar va hokazo. 2005-yildan beri men o'zimga ishchilarni olaman. Как уже руководитель bo'lib 2005-yildan beri ishchilar. Общий olganda balkim 400-500 ta odam qo'limda ishlagan. Общий olsa. Endi nimalarga qarayman? Eng kerakligi men mutaxassismi yoki yo'mi shu narsaga qarayman. Menga mutaxassis bo'lish kerak, spetsialist bo'lish kerak o'z sohasida. Menga ozgina o'tdan bilib, ozgina bu yerdan biladigan odam kerak emas. Menga programmist kerak bo'lsa, shu programmist bo'lish kerak. Menga marketolog, dizayner, programmist kerak emas. Menga programmist kerak. Bo'ldi. Shu narsani zo'r bilish kerak. Agar marketolog olaman desam, zo'r marketolog bo'lish kerak. Agar proyekt menejer olaman desam, zo'r proyekt menejer bo'lish kerak. Chunki ko'pincha men ko'raman endi SNGda shunaqa muammo, hamma narsadan ozgina bilishadi. Unaqa spetsialistlar menga kerak emas. Chunki hamma narsadan ozgina biladi, konkretna narsani bersangiz, u narsani yaxshi qila olmaydi. Shu uchun menda har bitta ishchim o'z sohasi bo'yicha juda kuchli mutaxassis bo'ladi. Juda ham kuchli mutaxassis. Kamida 5 yil va kattaroq o'piti bor. Kritik mishleniyasiga qaraymiz. Bu odam problemani hal qila oladimi? Stress paytida ishlay oladimi? Qochib ketmaydimi? Shu narsaga qaraymiz. Bilimi yaxshimi? Tajribasi bormi? Komanda bilan ishlay oladimi? Shu narsalarga ham qaraymiz. Endi qanaqasi intervyu o'tadi? Men aytaylik, programmist menga keldi-da, o'zini yaxshi mutaxassis deb aytdi. Zo'r, yaxshi. Biz olamizda, men kelaman, eng kuchli o'zimni programmistimni qo'yaman. Tech lead deyiladi buni. Bu yerda menda tech leadimda tajribasi bir 17-18 yil bo'lsa kerak kamida. Qo'yaman. U intervyu qiladi. Nima, qanaqa savollar beradi? Texnik savollar beradi. Nima edi? Proyektlari, oldingi proyektlarini aytib bergin deydi. Test beradi, qog'ozni beradi-da, qani yozib bergin mana shu kodni deb so'raydi. Konkretno so'raymiz. Chunki bizaga mutaxassis kerak, bizaga sharlatan kerak emas, bizaga ozgina o'tdan biladigan odamlar kerak emas. Konkret mutaxassis. Agar dizayner olaman desam, dizayner. Dizaynerimni qo'yaman, dizaynerim intervyu qiladi. Bir xil paytlarda biz yoshlarni olamiz, yosh emas, tajribasiz odamlarni olamiz, lekin uje o'qib kelgan. O'qib, o'zini ustida ishlagan va o'skis kelyapti. Agar ko'rsak shunaqa odamlar o'skis kelyapti, biz bilan ishlaydi, ertangini qochib ketmaydi, sal problemalarni ko'rib qochib ketmaydigan odam bo'lsa, biz ularni o'zimizga olamizda i proyektlarni qo'yib o'rgatamiz. Bunda bunaqa odamlar bor. Bir xillari bitta bola bor, 18 yoshda kelgan. Uje 10 yildan beri mamdan ishlayapti. Bitta bola bor edi 17 yoshida kelgan edi. 25 yoshgacha mamdan ishlagan edi. Keyin uje Booking.com'ga ketdi. Booking.com'ga. Вот. Endi aytaylik, call centerdagi odam kerak. Call centerga-da, endi bu anu telefonda. Ularga men ovozi shirin odamlarni qo'yaman. Muomalani yaxshi qiladigan odamlarni qo'yaman. Shirin ovozi bo'lish kerak. Aytaylik, sales, prodajnik kerak menga, deylik. Amerikada mana prodajnik kerak. Qanaqa odam qo'yaman? Ekstravertni qo'yaman. Ekstravert bu nima? U odamlardan zo'r muomalani oboradigan odam bo'ladi. Prezident anu publikaga chiqib prezentatsiya qila oladigan, uyalmaydigan odam bo'lishi kerak. Shunaqa odamlarni qo'yaman. Aytgancha, ko'p dasturchilar, programmistlar o'zi aslida introvert bo'ladi. Introvert bu yomon emas. Introvertlar o'zi juda zo'r sfokusirovanni ishlay oladi. Juda katta biznesmenda introvert bo'ladi, chunki ular sfokusirovanni ishlaydi. A programmistlar именно sfokusirovanni ishlash kerak, chunki u qiyin ishdi. Ekstravertlardan ko'pincha yaxshi programmist chiqmaydi. Uzr, men telefonimni o'chirib qo'yishim kerak. Вот. Xullas, mana mana shunaqa gaplar. Agar proyekt menejer olaman desa, proyekt menejer bu upravlyayushchi,
То есть команданы управлять кылыш керек. У адам, адамды управленческий опыты болыш керек. У адам қанақа болады? İkide adamlarını управлять кылыш осон емес. Чүнки хаммада хар хил характер болады. Уланы шунақа управлять кылышыз керек ки, бір-бірімден ұшып кетмесін, бір-бірімден яхшы муомалада болсын. İşlerini doğru kısın, siz kontrol kılıp duruşuz gerek. Şu üçün bu kana kadar tecrübeli adam buluş gerek. Bu adamlarla zor, komandada zor, muamelanı zor kıladığı adam buluş gerek. Disiplinirvan adam buluş gerek. Time management boyunca ve hokaza. Bana maşunlaki yapılan maşunlaki kılıp adamlarla olamıza. Eğer İşliman deysiz, albatta bize yazın, bana şu komentariye yazın. Bize sizge, toğrağı job@miz.com yazsız. Fakat IT sohasındaki odamını olamam. Eğer kızık olsa, gelinle. Rahmat, sağ olun.